Ijtimoiy tarmoqlarda Namanganda shunday yigitlar bor ekan-ku, bilmay yurgan ekanmiz. Sarlavhasi bilan tarqalgan video xabarda bir necha yigitlar yarim tunda yo'lning avtomobil qatnov qismiga transport vositalarini tartibsiz joylashtirib, avariyaviy holat xavfini keltirib chiqargani, yana biri esa qarama-qarshi harakatlangani tasvirlangan edi. Namangan shahar Islom Karimov ko'chasida sodir etilgan ushbu vaziyat viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan o'rganilib, video qahramonlarining shaxsiga oydinlik kiritildi va qoidabuzarlarga qonuniy chora ko'rildi. Islom Karimov ko'chasida qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanganim uchun syomka qilib chiqazorishibdi. Ikkinchi qaytarilmadi. Tugashimizdan pushaymonmiz. Tarmoqlar orqali yo'l qoidalarini pisand qilmasligidan faxrlanayotganini namoyon etgan ushbu yigitlar mana shunday oliftagarchilikni ko'z-ko'z qilish o'rniga o'zlari va boshqalarga naf keltiradigan foydali ish bilan mashg'ul bo'lganlarida edi. Bugun hamyonlariga ham, obro'lariga ham ziyon yetkazmagan bo'lardilar. Shu o'rinda tartibsizlikni xush ko'ruvchi ayrim haydovchilarga eslatib o'tamiz. Qoidalar unga amal qilish uchun joriy etilgan. Mensimaslikning oqibati esa yaxshilik bilan yakun topmaydi. Xulosa qiling.